balgarkalarimizni o'rni ko'ramiz. Albatta Makuti brendidan ko'rishimiz mumkin. To'rt xil pozitsiyadagi balgarkalarimiz. 125 va yana 125, 180, 230 balgarkalarimiz. Baromamizni bahaybatligini ko'ramiz. Xo'p, bu yerda yozilayotgan parametrlarni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. 6000 оборот minutiga 230 tali disk ketadi, 2400 vatli bu katta balgarkamiz. Akulaga o'xsharkan-a, lekin 1,113,000 ga qarab maksimum baromamiz 370,000 so'mdan boshlanadi. Bu bizga yoqqan tarafi, ko'pchilik regulirovkali kerak desa, mana mashinasini bizga tavsiya qila olamiz. Buni vatlarni sizlar bilan ko'ramiz. 1,5 vat, 125 diametr, оборот minutiga 3000 dan regulirovka qilinadi. 10,000 gacha ko'tariladi. Mana mashinasi 11,000 bo'ladi, chunki bu juda ham kichkinasi. 11,500 ekan, 950 vat. 1000 vatligi ham bor, tepada turib ko'rishingiz mumkin. Endi menga yoqadigani eng srednisi, o'rtachasi 125 talikdan keyin turadigan 180 o'zimizani balgarkamiz. 1600 vat, оборот minutiga 600 dan 3000 оборот minutiga ekan. Mana mana shu yerda o'zi regulirovkasi ham bor ekan. Buni har xili bor, оборот regulirovkalari yo'q ham bor. Ular 9000, 10000 gacha ko'tariladi. Bu yerda ko'rdingiz sizlar bilan 2400 vat. Kichkina narsa emas, buni qaranglar. Rossiyskiy balgarkalar bo'ladi, xuddi o'shani o'zi chiqibdi lekin. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, do'konimizga bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. 10 xilga yaqin balgarkalarimiz do'konimizda bor. Makuti brendining balgarkalari hozirgi paytda eng zo'r balgarkalar hisoblanadi. Kelasizlar.